Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Valijon Abdullayev. Ko'pchilik obunachilarimiz setkani qachon tutamiz, termizlarni qachon olamiz, shunaqa kabi savollar ko'p yo'llashadi. Endi bu narsani muddati endi bahor oyi bo'ladi, bahor oyining boshlari bo'ladi, lekin asosan ob-havoga qaraymiz inshaalloh. Qulpinoy uchun yaxshi ob-havo, kechasi 10, kunduzi 25. Endi mana biz ham termizni oldik mana. Termizlarni olib qo'ydik. Ek-chekalar kech payt bekitilyapti. Endi ob-havoga bog'liq. Endi misol hozir ko'rsak 2 haftalik yaxshisini ko'rsatyapti. Kechasi 6-10 gradus tepasida, kunduzlari уже 25 ga chiqib ketyapti. Shuning uchun biz ana qilmadik, olaverdik. Endi atapleniya ham borligi uchun havoda sovuq bo'lib ketgan taqdirda ham atapleniyani yoqib olib isitsa bo'ladi, lekin atapleniyani 5-6 kundan beri yoqmayapmiz hozir. Qulpinoylar bahor kelib manaqa eski gullar charchaganlar tugab, mana yangi barqaror yangi gullar chiqarmoqda. Hozir narigi tomonimizni ham ko'rsatamiz. Bizga o'sha setka ham sekin-sekin yopyapmiz. Bu termizlardan ertaga oldirib yuboramiz inshaalloh. Termizni bugun mana yopmasak ham bo'laveradi. Sababi havolar yaxshi. Endi tezroq bunaqa eski gul, eski bunaqa meva qilib bo'lganini oldirsangiz, xudo xolasa bunaqa yangi gullar, yangi barglar baraqlab tezroq chiqadi mana. Shu qaynab ham chiqyapti mana. Ularni olish kerak. Subun deydi. Ozuqalar shunga ketib qoladi bo'lmasa. Endi buni bu yog'iga xudo xolasa ozgincha shira tushadi, ozgincha trips tushadi. Ozgincha o'rgamchak kana tushadi. Shu tomonlarga bir profilaktika ishlab tursak, xudo xolasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Tomonlar tashqi tomon yopilyapti, lekin termizlarda tushirdik bugun xudo xolasa. Hozir ko'ramiz yana holatni. Ularni inshaalloh yopamiz endi. Mana bu tomonlarda termizlarni olib tashladik. Atapleniyalar yoqilmayapti. Qulpinoylar endi yangi baklarni chiqarib, yangi gullar chiqarib kelmoqda. Ozuqalarni yaxshi bersangiz, qancha ozuqa bersangiz qoplayveradi. Mana hozir misol o'rtada mana shunaqa yomon holati ham bor, bularni olish kerak. Bo'ri yetishmaslik, o'rtada namlik ko'payganlik holatda shu bitta gul foyda bermagan. Hozir issiqda endi har kuni teryapmiz. Koreyada ham shunaqa edi. Misol bir kun teriladi, bitta sezon. Yana keyin xomta qilinadi, eski baklardan olinadi. Bunaqa mevadan tugaganlarni ham olinadi, pastliklarni. Shunaqa jarayonlar davom etardi. Bu yerda ham endi xudo xolasa umumiy holat yaxshi, lekin kasalliklar ham bor, mana bunga o'xshagan, misol tomir kasalliklar ancha-muncha ilashgan joylar ham bor. Ikkita, 3ta shoda bemalol chiqdi xudo xolasa. Hosillar terildi. Harlarimiz ham ishlab turibdi. Bahor kelib yana ham avji yaxshi harlardi. Endi mashlarni olib, yaxshi chaynamaganlarni olib tashlab, tozalab. Shunaqa jarayonlar bo'lib borish kerak tez-tezda, xudo xolasa. Bular ham mana yaxshi. Xomtaylardan tozalanib, eski barglar olinib, yangi barglarga, yangi mevalarga ozuqani yo'naltirish kerak. Shunda xudo xolasa bunaqa yirik qulpinoylar ko'payib, chiroyli natijalar bo'ladi inshaalloh. Bizda shunaqa ma'lumotlar, tanijoyinlar sog' bo'lsin, dehqonchilikka baraka. Alloh hammamizga tavfiq bersin.